Dasturimiz davom etadi azizlar. Yoshlarning sport bilan muntazam shug'ullanishlari uchun imkoniyatlar va sharoitlar yaratib berilayotgani bor gap. Ammo sport inshootlarining hammasida ham yoshlar shug'ullanyaptimi? Bu ham bor savol. Albatta. Jizzaxda bir qator sport turlari o'tkazishga mo'ljallangan maskanda sportchi yoshlar emas, aksincha xorozlar shug'ullanayotgani aniqlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati bergan xabarga ko'ra, xoroz urushtirish shu qadar ommalashganki, respublikamizning boshqa viloyatlaridan ham ishqibozlarni o'ziga jalb qilgan. Tafsilotlarni muxbirimiz Yorqin Sodiqovdan eshitamiz. Ko'rib turgan mana bu yer Chim nomli o'yin maydoni. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani Qulama qishloq fuqarolar yig'ini Qatortol mahallasi hududida joylashgan. Bir vaqtlar mahalladagi bolalarni sport to'garaklariga jalb qilgan bu maydon 2008-yilda ko'p kurash sport turlarini rivojlantirish maqsadida shu mahallada yashovchi 1968-yilda tug'ilgan fuqaro, ayni vaqtda Jizzax davlat pedagogika institutining jismoniy tayyorgarlik fakulteti o'qituvchisi nomiga tuman hokimligidan rasmiylashtirib olingan. U 1970 va 1972-yilda tug'ilgan ukalari, ya'ni Jizzax Olimpiya zaxiralari sport maktabi o'qituvchilari bilan bu yerni boshqarib kelgan. Sport maydoni ekan, unda sportchilar qani deysizmi? Mana ular, faqat insonlar emas, xo'rozlar. Agar buni sport deb atash mumkin bo'lsa, albatta. Aka-ukalar arenaga kirish uchun har bir shaxsdan 20 ming so'mdan pul olishgan. Bundan tashqari bu yerda noqonuniy oshxona va do'konchalar ham tashkil etilgan bo'lib, karantin tartibiga zid tarzda antisanitar holatda taomlar tayyorlanib, sotib kelingan. Buni qarangki, arenada xo'roz janglarini o'tkazishga mas'ullar boshqa shaxslar bo'lib, ulardan biri Jizzax shahrining Obod mahallasida yashovchi, 1982-yilda tug'ilgan Muqaddam jinoyat kodeksining 2-ta moddasi bilan sudlangan fuqaro. U 2 nafar sherigi, ya'ni Jizzax shahrining Xalqobod va Oqqo'rg'onlik mahallalarida yashovchi, 1987-yillarda tug'ilgan Muqaddam jinoyat kodeksining bir nechta moddalar bilan sudlangan fuqarolar bilan arenadagi o'yinlarni tashkil etib kelgan. Agar xo'roz jangida mag'lub taraf kelishilgan pullarni to'liq bermasa, avval boks bilan shug'ullanib yurgan bu yigitlar muzokaralarga mas'ul bo'lgan. Muzokaralar qanday o'tishini tushungan bo'lsangiz kerak. Ichki ishlar xodimlari tomonidan aniqlangan xo'roz jangi o'tkazish uchun qurilgan bu arena respublikada ham ancha mashhur ko'rinadi. Samarqand viloyatlaridan kelgan ishqibozlarning borligi va o'zlari bilan narxi 25 million so'mdan 40 million so'mgacha bo'lgan urushqoq zotli xo'rozlarni olib kelishgani fikrimiz dalili sanaladi. Bundan tashqari shu kuni arenada bo'lgan 203 nafar shaxslarning hammasi ham tomoshabin emas, ko'pchiligi o'z xo'rozlari bilan kelgan. Bino ko'zdan kechirilganda 63 nafar fuqarolar tibbiy niqobda emasligi aniqlanib, ularga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. O'yin tashkilotchisidan 2 million 450 ming so'm pul xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Xo'roz jangida ishtirok etgan 203 nafar fuqarolar shaxsiga aniqlik kiritish maqsadida Jizzax shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib kelindi va ularning respublika miqyosida sodir etilib fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini tekshirish maqsadida har biridan barmoq izlari olindi. Tekshiruv davomida xo'roz janglarida muzokaralarda ishtirok etib, viloyat hududida noqonuniy valyuta oldi sotisi bilan shug'ullanuvchi yana 2 nafar fuqaro aniqlandi. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, tavakkalchilikka asoslangan o'yinlar o'tkazganlik uchun O'zbekiston Respublikasi qonunlarida javobgarlik belgilangan bo'lib, ichki ishlar xodimlari tomonidan Sharof Rashidov tumanida tavakkalchilikka asoslangan o'yinlar o'tkazishga oid yana bir holat aniqlandi. Saroylik mahallasi hududida Paxtakor tumanida yashovchi fuqaroga tegishli bilardxonada Saroylik mahallasida yashovchi 2 nafar 1973 hamda 1987-yillarda tug'ilgan fuqarolar tomonidan bilard stolining ustida 30 nafar shaxslar ishtirokida lotto o'yini o'tkazilayotgani aniqlanib, 60 dona o'yin kartalari va 100 dona raqamli toshlar hujjatlashtirib olindi. O'rganishlar davomida ma'lum bo'ldiki, mavjud 60 ta karta egasi har bir o'yin uchun 10 ming so'mdan pul tikadi va g'olib qop ichidan tanlanadigan raqamli toshlar natijasida aniqlanib, 600 ming so'm yutuqqa ega bo'ladi. Yutuqning 100 ming so'mi bilardxona egasiga beriladi. Aniqlanishicha, u bir kunda o'rtacha 4 million 200 ming so'm foyda oladi. O'yinni o'tkazuvchi ikki fuqaroga esa 200 ming so'mdan kunlik maosh beradi. Shu kuni ushbu binoda bilard va lato o'yinlarini o'ynash uchun kelgan 30 nafar ishtirokchi fuqarolar karantin talablariga rioya qilmasdan tibbiy niqobsiz yurganligi aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.